Barchaga salom, yana sizlarning ustida Oybek. Navbatdagi muxlifga svar apparatimiz remontga keldi. Ya'ni bu apparatimiz Peter RC 400. Mana shu apparat mana. 400 amper yozgan, lekin bu apparatimiz 400 amper tok bermaydi. Video so'ngida ko'ramiz qancha tok berishini. Remontining sababi tranzistorlar kuygan ekan, ya'ni tranzistorlarni almashtirib qo'yildi. Apparat tevadan tushib ketgan, shuni hisobiga fabrijani ham tranzistor urib qo'ygan. Savol berdi, tevadan tushib ketsa ham tranzistor yupolishi mumkinmi degan savol berishdi. Aytishim mumkin, tevadan tushgandan keyin ichida radiatorlar ko'pincha muxlifka apparatlarda zajim qo'ymagan, ushbu ikkita radiatorda ushla qo'ymagan, faqat tranzistorsa o'tgan qo'ygan. Pastga tushgan mahalda udor bir-biriga tep ishdan chiqishi mumkin. Shunaqa do'stlar. Demek, obzorni qilib, ichlarini qotib ko'rsatib ko'ringlar do'stlar. YouTube kanaliga obuna bo'lish, podpisasi bo'lish, like bosib esdan chiqmasin, ketdik. Peter RC 400 svarka apparatimizning ichki ko'rinishlari. Demek 400 amper yozib qo'yishgan, lekin bu 400 amper bermaydi, chunki ikkita 60-62 ta tranzistor turibdi. Chiqishda ham 4 ta diod aytilgan tokni bermaydi. Konstruksiya jihatidan juda mo'shni apparat emas, mana ko'ryapsizlar o'zlaring. Yetta 100 amper yozsa 80 amper tok bersa kerak. Hozir buni toklarini ko'ramiz, o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Peter RC 400 amperli svarka apparat ekan, shuni hozir ko'ramiz toklarini. Tarmoq ishlanishimiz hozirda 220, 216 volt ko'rsatyapti. Boshlang'ich tokni berib ko'ramiz. Xitoy tranzistori qo'yilgan, bangillashi ham mumkin. Tekshiramiz. Tak, bangillamadi. Endi tokni sekin-astalikdan ochamiz. Tak, 50 amper. 100 ga qo'yganimizda 50 amper tok qo'shamiz. 100 300 amper yopib chiqqanimizda 100 amper tok beryapti. Maksimum ochib ko'ramiz. 400 ga qo'ysak 110-120 amper tok beryapti. 120 amper tok berilyapti. Endi ishlanishni pasaytirib ko'ramiz, nima deydi? 170 ga qo'yilyapti. 170 ga qo'ydik mana. Endi tokini ko'ramiz. 120 amper. Demek 170 da ham 120 amper tok beryapti. 400 yozilgan, 400 ko'rsatyapti, 400 amper deyapti, lekin 120 amper tok beryapti. Xo'sh, navbatdagi svarka apparatimizni remont jarayoni tugadi. RC 400 YouTube kanaliga obuna bo'lish, podpisatsiya bo'lish, like bosish esdan chiqmasin. Hozircha xayr deb qolamiz. Ko'rishguncha. Feel uninvited.